iPhone 17 olib bering. 17 olib bering. 17 olib bering. Xotin, pulim yo'q. Hammani eri olib beryapti. Olib berasiz. Bilmayman. Xotinim iPhone 17 so'rayapti. Qayerdan olib berishni bilmayapman, pulim yo'q. Ha, unda anavi почка ngni sot. Jillimisan? Почка ni sotsang bir 4-5 yil yashaysan. Keyin o'lib ketasan. Nimaga kerak o'lib ketib? Ko'zing sot unda. A, ko'zim sotsam bir ko'z berib qolaman-ku. Bir ko'zda ham ko'rasan. Bo'lmaydi unaqa variant. Jigaring sotsang ham bo'lardik. Jigarim sotsam, u qon aylanishi yo'q bo'ladi, keyin bir yil yashayman unda. Bir yil. Unda yuraging sot. A, nasib to'layman-ku yuragim. Jilli, o'lmaydigan varianti yo'qmi? O'lmaydi. E, bor bitta variant. Qanaqa? Xotin, iPhone 17. Rahmat. Pulingiz yo'q edi-ku sizni? Ha, зато man seni yaxshi ko'rganim uchun mana iPhone 17 olib keldim. Xursand bo'lmaysanmi? Xursandman. Erta bachalarimizga ko'rsataman. Otalaringiz meni yaxshi ko'rib, romantika qilib iPhone 17 olib bergan deb. Endi lekin bachamiz bo'lmasa kerak.